Xitoy va AQSh munosabatlari yaxshilanish yo'liga o'tdimi deb savol bermoqchiman sizga, chunki BBC da xabar chiqyapti. Xitoy AQShga endi faqat qo'l deganda bu hayvonning qo'lini nazar tutgan, lapa, nima deysiz, panja deydi, nima deymiz biz uni, Nurbek, qanday tarjima qilamiz? Endi lapa deyapti, endi biz insonga nisbatan lapani ishlatmaymiz. Bu yerda pandani qo'li nazarda tutilyapti. Ya'ni Xitoy AQShga do'stlik qo'lini cho'zdi deylik, faqat u qo'l pandaniki. Shu haqda xabar chiqdi. O'zi qiziq xabar, hozir shuni ekranga ham olib chiqishga harakat qilamiz. Shuni sizdan so'ramoqchi edik. Va Xitoy tashqi ishlar vazirining o'rinbosari AQShga tashrif buyurgan va uni mana shu xabar. Mana Xitoy Amerikaga, ya'ni bu kutilmagan qadam deb baholanyapti. Mana qarang, Xitoy AQShning o'sha savdo urushlarining yangi bosqichini boshlash haqidagi qaroriga asimmetrik, ya'ni simmetrik emas javob beryapti. Ya'ni u unga boyiga qarama-qarshi bojlar qo'yish o'rniga pandalarni do'stlik ramzi, do'stlik ramzi pandalar. Shu haqda biroz ma'lumot. Shunchalik panda muhim hayvonmi shunday? Qadrli ekologlar uchun qadrli hayvon. Amerika esa bu umuman olganda ekologiyaga, haligi rus tilida bir ibora bor, zamishenniy deydi. Ekologiya nimalariga juda nimasi moyilligi bor. Umuman prezident Baydenning o'zi birinchi nomerli ekolog dunyoda. Ha, shu darajada. Ha, prezident Baydenning o'zi shu ekologiyani juda sevadi, qadrlaydi. Bu ma'noda bu xitoyliklar juda mo'ljalga uryapti bu ma'noda. Endi mana bu yerda bundan shubhasiz Amerika siyosatchilari ta'sirlanadi. Shubhasiz. Shu darajada. Ha, shu darajada. Biz uchun endi panda bir oddiy hayvonda endi. Ha, endi u yoqda vaziyat shunday. Boshqacharoq. Endi o'zi aslida gap faqat panda de emas edi. Bu ularda o'sha do'stlik ramzi sifatida uning qaytarilayotgani Washington hayvonot bog'lariga. Va ortidan Xitoy tashqi ishlar vaziri o'rinbosari AQShga tashrif buyurishi va u yerda davlat departamenti kotibi o'rinbosari bilan ko'rishib va oradagi ixtiloflarni yumshatish, oradagi tarangni yumshatish bo'yicha gaplashyapti. Shuhratiga bu nimadan darak beradi? Endi munosabatlar yaxshi bo'lib ketadi deganmi? Ha, endi ja bir yaxshi ham bo'lib ketmaydi, ja yomon ham bo'lib ketmaydi. Hozir vaziyat shunday qaltiski, dunyoda bu ikkita davlat o'rtasida bir haligi rus tilida aytganda reski deydi-ku, reski harakatlar, qaltis tez harakatlarni bo'lishi umuman hech kim manfaatiga xizmat qilmaydi. Shuning uchun juda ko'p narsa endi mana shu noyabr oyidagi saylovda kimning qo'li baland kelishiga bog'liq. Tramp agar hokimiyatga keladigan bo'lsa, bu Xitoy uchun siyosat umuman tamoman o'zgarib ketadi. Mana Jo Bayden qanchalik Xitoyga nisbatan sanksiyalar qo'llagani bilan Jo Bayden prezident bo'layotgan payti Xitoy bizning iqtisodiy konkurentimiz, dushmanimiz emas deb prezident bo'ldi. Tramp esa 2016 yil prezidentlikka saylanganda Xitoy bizning nomer bir dushmanimiz, biz buni siyosiy, iqtisodiy hamma tomondan zaiflashtirishimiz kerak deb prezident bo'lgandi. Bu retorikalar o'rtasida katta farq bor. Bu faqat retorika emas, bu amaliyotda ham bu narsalar ko'rindi. Eng katta sanksiyalarni o'zi Xitoyga Tramp berib ketgandi. Mana shu Baydenning nimalari, sanksiyalari Trampning sanksiyalari oldida bir 10%lar atrofida ham emas aslida o'zi. Shuning uchun juda ko'p narsa mana shu noyabr oyidagi saylovlar natijasiga bog'liq bo'ladi. Lekin bugungi kunda Xitoy siyosati shundayki, Xitoyning kalomi Birlashgan Millatlar tashkiloti, boshqa xalqaro platformalarda har doim hammaga kelinglar urushmaylik, mana sodda tilda tushuntiradigan bo'lsak. Konflikt qilmaylik, urushmaylik, talashmaylik, yer katta, Amerikaga ham yetyapti. Sizga ham yetadi, bizga ham yetadi. Hamkorlik qilaylik, deyapti. Xitoyning o'zi asli bosh kalomi. Hatto mana shu biz aytgan Sukoko va mana bu pastdagi Saprato orollari ham bular o'sha 15 yil oldingi, 12 yil oldingi nimalar edi, konfliktlar edi. Bunga javoban mana quvvatni tuzdi Amerika. Hozir shu masalalar ham aktual emas Xitoy uchun. Xitoy uchun faqat va faqat Tayvan masalasi aktual. Shuhratga,
mana Deng Xiaopingdan olinadigan bo'lsa, Xitoyning o'sha rivojlanishi sabablaridan biri u tashqaridagi jiddiy ixtiloflarga aralashmasdan o'zini saqlab kelgan edi va shuni ortidan dunyo fabrikasiga aylandi. Bugun u nega bunchalik mana shu dunyo siyosatida bir deylik qandaydir mana shunday ixtiloflarga aralashib qolyapti yoki o'sha dengizlardagi orollar masalasi yoki Tayvan masalasini qaytadan ko'tarilishi, deylik uni Tayvan bilan juda kuchli iqtisodiy bog'liqligi bor Xitoyni o'zi. Albatta. Lekin mana shu masalalarning ko'tarilishi bugun Xitoyga qanchalik o'zi zarur? Endi ko'p muammolarni Xitoyning o'zi yaratayotgan, Xitoy uchun yaratyapti ko'p muammolarni. Bu juda ham boshqa gap, to'g'rimi? Ya'ni Xitoy uchun yaratilyapti. O'zi, yo'q, u Xitoyning o'zida ham bor, ular ham mana shu hech kim ularga masalan Deng Xiaoping davrida Sokoko orollarini yoki mana shu Saprat orollarini Deng Xiaoping bizniki deb aytmagan edi-ku. Umuman Deng Xiaopingning 2050 yilgacha Xitoy liderlariga qoldirib ketgan vasiyati bor. Bu haqda biz bir marta gaplashganmiz. Bu vasiyatga ko'ra Xitoy zinhor va zinhor chalg'imasligi kerak. Ya'ni har xil orollar bilan, har xil aliga mana u Sukoka bilan, Saprato bilan, hatto Tayvan bilan ham chalmasligi kerak. 2050 yilgacha Deng Xiaopingning rejasi bo'yicha, demak, Xitoy o'rta to'q davlatiga aylanishi kerak. To'q davlatga aylanishi kerak. Bosh masala bu Xitoyning shu to'q davlatga aylanishi. O'ziga samodostatchni deydi-ku. Mana shu boshqa narsa bilan shug'ullanmang deb aytgan. Lekin mana rais Si, demak mana shu o'zi u rais bo'lgandan keyin ayrim masalalarda chalg'ib ketdi. Men buni oldin ham aytgandim. Demak, ular chalg'idi. Yoki ular to'qlikka erishdimi? Endi albatta nisbiy to'qlik yuz berdi. Mana biz Xitoy haqida ko'rsatib qo'yganimizda Xitoy insoniyat tarixida shunday 20-25 yil ichida 800 million odamni kambag'allikdan chiqarib deb e'tirof qilganmiz. Albatta. Bu demak, bu katta natija. Bu katta natija. Bu fantastik natija. 800 million aholi bugungi kunda mana shuligi ochlik nimasidan, bo'sag'asidan chiqib ketdi. Mana shu 800 millionning 70-yinchi yillardagi birdan-bir orzusi kechga mana shu bir piyola guruch yeymanmi yoki yo'qmi degan masala bo'lgan.